Merhamet az dostlar, NBS motorumuz ham mavjud, 175 kubik. Osha 2C, 2E va SS S3 modelimiz bor. SR200 deb yangi modelimiz. Bular hammasi shu Lifan yangi pokoleniya. Osha o'zimizga hammamizga tanish bo'lgan Irakizdan kelib chiqqan dvigatel. Tepasi buni yana kuchaytirilgan 175 kubda hamda masli kanallari ko'paytirilib, dvigatelning sentri motorning o'rtasiga olib kelib, resurs tomonidan silindrni old va orqa shaykalar yemaslik maqsadida gilza dvigatelga nisbatan o'rtaroq qolib kelingan. Bu kurtaj momenti ham qo'shadi, ham dvigatelning iznoslarini himoya qilish uchun. Bu millionlik motor hisoblanadi mototsiklar uchun. Balanser valdik, 5-stupenchli korobkasi bor. Juda kuchli. Moshina jihatdan CG motorlarning 250 kubligi bilan deyarli bir xil kuch beradi. Hamda juda tiniq ishlaydi. Hozir mana komplektimiz tayyor bo'ldi, yig'dik. Также mana sцепление, ruchkalari ham mavjud, troslar ulangan. Karburator, karburatorlar mana ruchkalariga hammasi ulangan, tros-troslari bilan komplekt kelyapti. Provodkasini ham qo'ydik. O'rnatdik. Akkumulyator faqat komplektda kirmaydi, buni hozir yoqib ko'rsatish uchun ulangan biz. Va bundan lekin 13 modelning farqli o'laroq podsos trosi yo'q. Podsosni ruchkada ushlab turish kerak bo'ladi. Bunaqa mexanizm ko'pchilik biladi. Endi ba'zi mototsiklarda pultda chiqarilgan bo'ladi, ba'zilarda esa mana shunda karburatorni o'zida izicha qoldirilgan bo'ladi. Ana endi hozir yoqib demonstratsiya qilamiz ishlashini. Bu motor 13 CG motorga nisbatan ancha kuchli, hozir buni demonstratsiyada ham ko'rasiz. Ko'rayotganingizdek, juda mashhur farsel motor. Bu xilitlarni ham ko'rib turibsiz, olib chiqdi. Xullas NBS motor bo'yicha qilingan avzo shundan iborat. Bu keyin katta plusi, SR3 modelda bunda Kickstarter yo'q, bunda lekin mana 2E model va 2C model singari Kickstarter ham mavjud. Motorni Kickstarter bilan yoqsa ham bo'ladi. Также 5-stupenchli korobka, международный формат, birinchi skorost pastda, qolgan hammasi tepada. O'zimiz hammamiz o'rgangandek, butun jahonda tajribasida eng ko'p qo'llanilgan sxema, o'zimizning sovetik mototsikl va hammasi shundan foydalaniladi. Bu motorlarni biz ancha og'ir va mosh mototsikllarga o'rnatishga maslahat beramiz. Ya'ni o'sha ijlarda, ij planeta, ij Jupiter, Yava mototsikllarga o'rnatsa juda yumshoq yuradi. Juda plavni, оборотистый motor. Ham trassada yaxshi, mana SR3 modellarimiz ham bor. SR3 model sportivni model va ana 2C modelimiz cho'lga moslashtirilgan modellardan biri. U ham shu dvigatelidan jihozlangan va cho'lda meni bir ko'p cho'ponlarimiz hozir juda yaxshi oziqlab beryapti o'sha modelga. Moshinasi kuch jihatdan va dinamika jihatdan juda приемистый mototsikl hisoblanadi. Keyingi videolarda siz bilan ko'rishguncha xayr azizlar, salomat bo'ling.